Yaqinlarim, yaqinlarim, boshiga ozgina to'lab uy joylar xohlovmidinglar? Man sizlarga shunaqa uylarni topib keldim. Ipodrom ham yaqin, hamma yoq yaqin. Mana shu joylarni ham insonlar ishonib olishuvdi. Mana yashab turishibdi. Orqalaridan ham yana qurishyapti. 36 kvadrat plyus 36, 72 kvadratli joy, boshiga 1000 dollar berasiz, oyiga 450 yoki 500 dollardan aylanyapti. Pastda egasini nomeri, ishonchli. Mana kadastr hujjat, hamma narsasi chiqdi. Podvallari bilan ikki etaj qurildi. Mana orqasida yana qurilgan, sotilgan, orasida sotilmaganlari ham bor bir ikkita. Bu уже tugagan. Bu partiya tugagan. Mana orqasidagi partiya ham уже дуплекс дом. Bitta etaj olsangiz, bitta etaj qo'shib beradi bonusiga. Mana buni ham уже tugatishibdi. Orqasida yana tushgan. Yana ikkita tushyapti. Hozir bu yerda 36 plyus 36 ligi bor и 30 plyus 30 ligi bor. И yonida mana 50 kvadrat metr. 50 plyus 50 duplekslari tushyapti. Nazarbek, Turkiston. Boshiga 1000 dollar to'laysiz, oyiga 500 dollardan 70 oy to'laysiz. To'rt xonali uy joyli bo'lib qolishingiz mumkin. Bu joylarni olib to'rt xona qilib yuborishyapti. Уже mana pishgan g'ishtlarda, mana bu yoni mana 5-6 oy oldin boshlashgan edi. Mana уже bitirib topshirishyapti yaqinlar. Ishonchli. Nazarbek, Turkiston. Katta yo'l mana. O, mana mashinalar o'tyapti. Shundoq katta yo'lni bo'yida. O'zbegim uylari kanalida oldim desanglar, katta chegirmalar qilib berishadi. Mana bu yoqda ham boshlandi. 50 kvadratli. 50 plyus 50. Ikki etaj bo'ladi. Dupleks uylar. Bitta etaj olsangiz, bitta etaj bonusga qo'shib beriladi. Kanalga obuna bo'ling, pastda mana shu 4 ta 7 li nomerga aloqaga chiqing. Дом chilar, sizlar ham дом larni qurib, qurib tashlayapsizlar, sotolmayapsizlarmi? Tepada nomerim, aloqaga chiqinglar, sotilishiga yordam berib yuboramiz. Уже YouTube'da 200 mingta uy qidirayotgan odamlar, uni qarindosh urug'lari bor, ularga ham kerak. YouTube'larda ham ani gif mif qilmasdan yig'ilgan 150 mingtadan oshiq ikkitalab kanalimiz bor. Kanalga obuna bo'lib qo'ying, uy joy olmoqchimisiz, uy joy sotmoqchimisiz, O'zbegim uylari xizmatinglarda. Ketdik biz, kanalga obuna bo'ling.